Assalomu alaykum. Efirda Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmatining haftalik dajesti. Ortda qolgan hafta davomida sodir bo'lgan muhim xabar va yangiliklar bilan yaqin vaqt oralig'ida sizlarni tanishtirib o'tamiz. Andijon shahrida joylashgan Bog'shamol mehmonxonasida O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi mas'ul xodimlari raisligida seminar tashkil etildi. Unda viloyat Ichki ishlar boshqarmasi, migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish boshqarmasi, viloyat prokuraturasi, turizmni rivojlantirish boshqarmasi, viloyat hududida joylashgan mehmonxonalar, joylashtirish vositalari hamda davolash muassasalari vakillari ishtirok etdilar. Seminarda tinglovchilarga chet el fuqarolari va fuqaroligi bo'lmagan shaxslarning O'zbekiston Respublikasi hududida vaqtincha yoki doimiy ro'yxatdan o'tib yashashlarini tartibga soluvchi O'zbekiston Respublikasida chet el fuqarolari va fuqaroligi bo'lmagan shaxslarni ro'yxatga olish tartibini soddalashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi Vazirlar Mahkamasining tegishli qaroriga qo'shimcha va o'zgartirishlar kiritilganligi bo'yicha atroflicha ma'lumotlar yetkazildi. Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining tashabbusi bilan Asaka tuman Ichki ishlar bo'limida 9 may xotira va qadrlash kuni munosabati bilan Ichki ishlar organlarida uzoq yillar faoliyat olib borib, hozirda nafaqa yashini surayotgan faxriy xodimlar elda e'zoz topganlar deb nomlangan bayram tadbiriga taklif qilindilar. Bir piyola choy ustida tashkil etilgan mo'jaz dasturxon atrofida ko'p yillik qadrdonlar hamkasblar diydorlashdilar. Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizlik xizmati huquqbuzarliklar profilaktikasi boshqarmasi boshlig'i podpolkovnik Mirzohid Mamirjonov tomonidan Xo'jaobod tumanining O'rday mahallasidagi 6 umumta'lim maktabida tahsil olayotgan o'quvchilar bilan davra suhbati o'tkazildi. Tadbirda o'taliq olingan yoshlar o'rtasida jinoyatchilik va huquqbuzarliklarni oldini olish hamda o'sib kelayotgan yosh avlodni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash bo'yicha atroflicha so'z yuritildi. Davra suhbati davomida o'quvchi yoshlarni qiziqtirgan masalalar bo'yicha berilgan savollarga atroflicha javoblar qaytarildi. Joriy yilning 7 may kuni Buloqboshi tumanidagi 11 sonli sanatoriy maktab internatida fuqarolarning sud huquqi masalalari yuzasidan murojaatlari ko'rib chiqildi. Bo'lib o'tgan sayyor qabulda Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i Ayibxon Rahmatullayev ham ishtirok etib, unda ko'plab murojaatlarga ijobiy yechim topildi. Xususan probatsiya hisobidagi shaxslarni jazodan muddatidan oldin shartli ravishda ozod qilish, O'zbekiston Respublikasi fuqaroligini tasdiqlovchi ID kartalar rasmiylashtirish, tergov surishtiruv harakatlari hamda boshqa turli masalalarda tushgan murojaatlar joyida ijobiy hal etildi. Ayrim murojaatlar bo'yicha huquqiy tushunchalar berilib, ijrosi alohida nazoratga olindi. Paxtaobod tumanida joylashgan Ko'k olma tantanalar saroyida 9 may xotira va qadrlash kuni munosabati bilan tadbir o'tkazildi. Tadbirga ichki ishlar organlari faxriylari xizmat vazifasini o'tash jarayonida halok bo'lganlarning oila a'zolari taklif etildi. To'kin dasturxon atrofida jam bo'lgan mehmonlar ularga ko'rsatilgan ehtiromdan yurtimizda inson qadri har nedan ustun ekanligiga yana bir bor ishonch hosil qildilar. 9 may xotira va qadrlash kuni munosabati bilan Xo'jaobod tumani ichki ishlar bo'limi tomonidan ichki ishlar organlarida uzoq yillar faoliyat olib borib, hozirda nafaqa gashtini surayotgan faxriy xodimlarga bir piyola choy ustida tadbir tashkil etildi. Mo'jaz dasturxon atrofida ko'p yillik qadrdonlar, hamkasblar diydorlashdilar. 9 may xotira va qadrlash kuni munosabati bilan Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining o'rinbosari podpolkovnik Jonibek Davron boshchiligida ichki ishlar organlarida samarali xizmat qilib, bugungi kunda faxriylik gashtini surayotgan iste'fodagi podpolkovnik Ruslan Isayevning holidan xabar olindi. Faxriy xodimga boshqarma boshlig'ining bayram tabrigi o'qib eshittirilib, bugungi kunda ichki ishlar organlari faxriylariga ko'rsatilayotgan yuksak e'tibor va ehtirom hamda tizimda olib borilayotgan tub islohotlar haqida dildan suhbat qurildi. Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining tashabbusi bilan Shahrixon tumanida 9 may xotira va qadrlash kuni munosabati bilan ichki ishlar organlarida uzoq yillar faoliyat olib borgan faxriy xodimlarga bir piyola choy ustida bayram tadbiri tashkil etildi. Tadbirda faxriylar bugungi dorilomon kunlarga shukronalik keltirishib, ko'rsatilayotgan bu kabi e'zoz va e'tibordan boshqarma rahbariyatiga o'z minnatdorchiliklarini bildirdilar. Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasida 9 may xotira va qadrlash kuni munosabati bilan tantanali tadbir tashkil etildi. Unda boshqarma boshlig'i tomonidan Ichki ishlar vaziri general-leytenant Po'lat Bobojonovning bayram tabrigi o'qib eshittirildi. Bir guruh faxriylar va xodimlarga Ichki ishlar vaziri va boshqarma boshlig'ining tegishli buyruqlari bilan mukofotlar tantanali ravishda topshirildi. Shuningdek, boshqarma xotira maydoniga gulchambar qo'yilib, xizmat vazifasini bajarish chog'ida martlarcha halok bo'lganlarning porloq xotirasi yodga olindi. Bundan tashqari xizmat vazifasini bajarish chog'ida halok bo'lganlarning oila a'zolari hamda ichki ishlar organlari faxriylariga dasturxon yozilib, yuksak hurmat ehtirom ko'rsatildi.
Andijon viloyati bojxona boshqarmasida viloyat ichki ishlar boshqarmasi, terrorizmga qarshi kurashish boshqarmasi hamda boshqa hamkor tashkilotlar mas'ul xodimlari ishtirokida terrorizm va korrupsiyaga qarshi kurashish va uni oldini olish masalalariga bag'ishlangan seminar o'tkazildi. Tadbirda mas'ul xodimlar tomonidan mavzu yuzasidan batafsil tushunchalar berilib, seminar ishtirokchilarini qiziqtirgan barcha savollariga javoblar qaytarildi. Andijon viloyati ichki ishlar organlarida bitiruv oldi amaliyotini o'tayotgan Ichki ishlar vazirligi akademiyasi kursantlari uchun Cho'lpon uyi muzeyi hamda Bobur va Jahon madaniyati muzeyiga sayohat uyushtirildi. Sayohat davomida kursantlar muzeydagi turli eksponatlar bilan yaqindan tanishib, o'zlarini qiziqtirgan qimmatli ma'lumotlarga ega bo'ldilar. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi apparati shaxsiy tarkibi uchun navbatdagi ma'naviyat va ma'rifat darsi, tanqidiy tahlil, qat'iy tartib, intizom va shaxsiy javobgarlik bosh mezon mavzusida bo'lib o'tdi. Unda ma'ruzachi Andijon Davlat universiteti milliy g'oya huquq ta'lim kafedrasi katta o'qituvchisi Manzuraxon Sodiqova tomonidan bugungi kunda davlatimiz rahbari boshchiligida ichki ishlar organlarida xodimlarni xalqqa yaqinlashtirish, el dardi va tashvishi bilan yashashga, xizmat qilishga qaratilgan tub islohotlar amalga oshirilayotganligi, ushbu jarayon birinchi navbatda fuqarolarning huquq va erkinliklari, qonuniy manfaatlari va davlatning xavfsizligini ta'minlashga qaratilganligi bilan ahamiyatli ekanligi ta'kidlandi. Ma'rifat soati davomida boshqarma boshlig'ining o'rinbosari podpolkovnik Jonibek Davronov tomonidan Ichki ishlar vazirligi va boshqarma boshlig'ining tegishli buyruq va ko'rsatmalari o'qib eshitilib, xodimlar o'rtasida xizmat intizomi va qonuniylikka qat'iy amal qilish, korrupsion holatlarga yo'l qo'ymaslik, shaxsiy tarkibning o'z xizmat vazifalariga vijdonan yondashishlari kerakligi bo'yicha ko'rsatma va topshiriqlar berildi. Andijon viloyati ichki ishlar organlarida bitiruv oldi amaliyoti o'tayotgan Ichki ishlar vazirligi akademiyasi 3-chi bosqich kursantlaridan amaliyot yakuni bo'yicha sinovlar qabul qilindi. Tadbir yakunida amaliyot davomida yuqori natijalarga erishgan kursantlarga minnatdorlik xatlari va tashakkurnomalar topshirildi. Dasturimiz orqali e'tiboringizga havola etmoqchi bo'lgan xabar va yangiliklar shulardan iborat edi. Ichki ishlar boshqarmasi bilan bog'liq ma'lumotlarni internetdagi rasmiy veb-saytimiz hamda ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz orqali ham olishingiz mumkin. Unutmang, tinchlik va osoyishtalikni saqlashga barchamiz birdek mas'ulmiz. Salomat bo'ling.